Salom do'stlar, INTV bolalar bilishi kerak bo'lgan ma'lumotlarni sizlarga yetkazish uchun eng videoroliklar ketma-ketligini taqdim etadi. Yer sayyorasining eng baland nuqtasi Everest cho'qqisidir. U Himalay tog' tizmasidagi tog' cho'qqisi bo'lib, balandligi esa 8848 metr. Cho'qqi hududiy jihatdan Nepal va Xitoy chegarasida joylashgan. Sayyoramizning eng chuqur nuqtasi eng katta okean bo'lgan Tinch okeanida joylashgan Mariana botig'idir. Uning chuqurligi 10094 metr bo'lib, inson maxsus batiskaf yordamidagina botig'ning eng chuqur joyiga yetib borishi mumkin. Hududiy jihatdan eng katta davlat 200 dan ortiq mavjud davlatlar orasida Rossiya Federatsiyasidir. Uning hududi 17 million 100 ming kvadrat kilometrga teng. Eng kichik davlatni ham eslatib o'tmasak bo'lmas. Hududi 44 km kvadratga teng Vatikan bu ro'yxatda birinchidir. To'rt tomoni suv bilan o'ralgan hudud Orol deb nomlanadi. Orollar orasida eng katta hududga ega bo'lgani Grenlandiyadir. Atlantika va Shimoliy Muz okeanlari hududida joylashgan ushbu orolning maydoni 2 million 130 800 km kvadratga teng. Ushbu orol Daniya davlatiga tegishli ekanligini esa menimcha hozirgina ushbu videodan bildingiz. Keyingi englarda ko'rishguncha, INTV'ni tomosha qilishda davom eting.